Так, салом достлар, канга хуш келибсиз. Виза чыкмаганыга эми анча болуп кетти, бу вакыт анча вакыт өтүп кетти. Так, бүгүнкү видеороликте битте акамыз мени видеороликимден, контекстимден кесип өзүнүн прикол үчүн өзүнүн видеосуна коюпту. Şu вакытта бир кыскача гаплашып алайлыкчы. Ха, акамыз азыр айткан жөн ауыз менсеги 40 долларынын диаметри 1222 ko'rsataman mana bu yerda buni nimasi videorolik chiqadi o'zlaringiz ko'rasizlar hozir instagramga tikon obzori qilingan akam hozir лично o'zingizga gapiraman birinchidan moshinani siz hozir balonlarni diametri deb aytgansiz men yo'q obzorda hech qanaqa diametr haqida gap ketmagan u hozir kesib qo'ygan kontekstingizda u yoqda faqat men hozir balonlarni kolesni bazasini aytganman oldin aytayotgan vaqtimda sal chalkash bo'lgan uni hech qanday yashirganim yo'q konkretcha shunaqa bor men undan hech narsa pretenziyam yo'q lekin diametrni o'rniga siz kolesni baza aytganini chalkashgan vaqtimda kesib qo'ygansiz ha men hech qanaqa spam tashlamayman yoki unaqa kanallarni vzlom qilib yoki nimaqa udalit qilib unaqa niyatim yo'q просто o'zizga men aytyapman keyin siz obzorlaringizdami videongizda obzormi bilmadim nima endi u qanaqa video qilyapsiz o'zingiz tushunsangiz bo'ldi hozir xalq tushunmayapti obzor qilyapsiz ballonlarni diametri deyapsiz men birinchi marta eshityapman hozir sizlardan ballonlar diskalar diametrda o'lchanishini o'zi aslida men obzorlarni bir ko'rib ko'ring siz aka ballonlar radiusda o'lchanadi radius nimaligi hozir men sizga tushuntirib beraman qarang o'rtasidan ballonni mana o'rtasidan tepasigacha bo'lsa bu radius bo'ladi ikkita radiusni tenglashtirsa bu diametrga o'tadi так что aka siz videolaringizni o'zingiz boshidan oxirigacha to'g'rilab chiqing obzorlaringizni siz fakt obzor qilganingizda 14-chi diametr deyapsiz bo'lmasa radiusi 28 ekanda u 28lik ballon qo'yilgan ekanda endi gap hozir ошибкаларni aytish bo'yichada men aytadigan bo'lsam o'zi aka masxaraboz bo'lib vez o'zbekistonga o'zi tarqalib hozir men o'zingiz shu video ham qo'yganingizdan keyin bir instagramingizni o'zi ko'rmayman men вообще bir kirib ko'rdim birorta bir нормальный комментарий topolmadim aka to'g'ri siz hammasi hozir man sizga skrin qilib ko'rsataman sizlarga ham obunachilarimga ham shu men hech qanday pretenziya qilganim yo'q men sizga чисто o'zingizga video qilyapman agar лично bironta gapingiz bo'lsa men описаниеda telefon nomerimni qoldiraman men samarqanddanman bilsangiz kerak mana regionim bor 30 любой время samarqandga kelib telefon qilsangiz men любой joyda siz bilan ko'rishib gaplashaman lekin bu mujikda shunaqa emassiz aka youtubeda o'zi bitta tikon obzori bor shuni ham bilad meni videomni olib qirqib qo'ygansiz o'zingizni roligingizga o'zi orqadaligi shundan ham bilinyaptida men obzor birinchi kanalimdagi mana shu kanalimda birinchi videorolik tikon obzori bo'lgan u ham 2018-chi qo'yganman adashmasam shu birinchi roligim bo'lgani uchun hayajon bo'lgan bo'lishi mumkin ошибка bo'lgan bo'lishi mumkin kim ошибка qilmaydi siz o'ylashga o'zingizni videolaringizda вообще ошибка yo'q deb o'ylaysizmi ha bir qaytadan ko'rib chiqing aka unaqa birovlarni aybini yashirib kesib именно o'zimni roligimga tiqib unaqa pastga solar aktyorim yo'qda naglimi nagli gaplashmayman keyin yuzma yuz любой время gaplashib olamiz siz bilan shu birinchi roligim youtubedagi chalkash bo'lgan bo'lishi mumkin u vaqt men hay opit bo'lmagan bo'lishi mumkin qani hozirgi obzorlarimda bironta kamchilik topib beringchi bo'lsa agar qo'lingizdan kelsa xo'p o'zimni obunachilarimdan uzr so'rayman salgina hozir qizishib gapirgan bo'lishim mumkin shu akamizga ozgina video qo'shim nima bo'ldi обращение bo'ldi gaplashamiz aka